9 ot kuchli metablogni puliga akala agroservis do'konidan 17 ot kuchli metablog olish imkoniyati. Ko'rib turgan metabloglaring 17 ot kuchli metablog. Shu metabloglarda kere atiga 9 ot kuchli metablogni puliga berib olyapmiz. Mana hozir bir qator yurg'izib ishlashlarini ustakalarimiz tekshirib beryapti. Kimda-kim atiga 9 ot kuchli metablogni puliga 17 ot kuchli statorda zavod bo'ladigan metabloglar qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilinglar. Atiga 9 ot kuchli metablogni puliga 17 ot kuchli metablog undan tashqari agar plus bonuslari bilan beramiz. Agar shu videoga bitta like bosib turib, kommentariyaga kirib hoziroq omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda narxini hozir aytadigan narximdan ham ancha tushirib beramiz. Yurishlari juda ham zo'r. Bo'ldi aka, qo'yaveradi joyiga. Hozir sizlarga qisqacha ma'lumotini beraman va kimdaki mana shu metablogdan xarid qilmoqchi bo'lsa, ekranda pastida nomerlarimni qoldirgan deb ham bemalol aloqaga chiqib, agroservis do'konlaridan cheklanmagan miqdorda akalar xarid qilib olishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, atiga 9 ot kuchli metablogni puliga 17 ot kuchli metablog hamda starterli varianti, undan tashqari videoga like tugmasini bosib qo'yganingiz uchun plus bonuslargacha ham qilib beraman. Xo'p, aytib o'tganimdek, 192 motorli, 17 ot kuchli, starterli, kalitda yarimtada zavodit bo'ladi. Oldi tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan LED faralari oq, akalar kechki paytda juda ham zo'r yoritib beradi. Undan tashqari juda ham katta qilib ishlangan reduktorlari, orqasida qishloq xo'jaligiga suv nasos, karsel apparatlari, undan tashqari zatkalarni ham ulab ishlatsalar ham bo'ladi. Xo'p, rollari tevaga, pastga, legrobga bo'ladi. Hozir ko'rganinglardagi minib yurish uchun juda ham qulay, ustakamiz boshqargandagi bemalol va oson boshqarsalar ham bo'ladi. Narxi atigi 7,300,000 so'm. Shu videoni ko'rib turib, bitta like bosib turib, hoziroq kommentariyaga kirib, omad deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, atigi 9 ot kuchli metablogni puliga beramiz. Undan tashqari bonuslariga dori apparat, tekinga dori apparat qo'shib beramiz. Undan tashqari 5 qatorni 10 qator freza, ichida dokument, kuluch-puluch hamma narsasini 7,300,000 so'mga qilib beramiz. Albatta, kami ham bor. Like tugmasini bosib qo'yadigan bo'lsalar, kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilinglar va agroservis do'konida optim narxlarda har xil turdagi metabloglardan xarid qilib olinglar. Undan ham tashqari akalar, bizni qo'llab-quvvatlab turganinglar uchun do'konimiz ichida baraban bor. Bu baraban akalar bizni do'konimizda istalgan turdagi 7 ot kuchi bo'ladimi, 15 ot kuchi bo'ladimi, salarishni metablog bo'ladimi, farqi yo'q. Qanaqa turdagi metablog xarid qilishinglardan qat'iy nazar, do'konni ichiga shunday kirasizlar, metablogni xarid qilib bo'lganinglardan keyin bu barabanni shuni aylantirasiz. Bu barabanni ichida ukam nimalar bor deganlar uchun dazmollar, dori apparatlar, shurpavollar, balgarkalar, undan tashqari ko'ringlar akalar, shurpavollar ham nima deyapti, nabor holatda ikkitadan batareykalari bilan bo'ladi. Mana shuncha instrumentlardan biri mutlaqo tekinga sizniki bo'lib qoladi. Shartini bajarib qo'yish esdan chiqmasin. Bitta like bosasiz, kommentga kirib omad deb yozasiz va agroservis do'koniga kelib istalgan turdagi metablogni xarid qilishingizdan qat'iy nazar, mana shu barabanni shuni aylantirasiz, nima sovg'a tushsa ham mutlaqo tekinga xarid qilgan metablogingiz ustiga qo'shib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar.